Assalomu alaykum, hurmatli Oxygen Sale kanali obunachilari. Bugun Oxygen Sale garderobimizga judayam жирный, mifiklari ko'p, прокачка lari Killchat akkauntimizga kelgan. Shuni sizlarga qisqacha va chiroyli qilib обзор qilib ko'rsatib o'tib ketaman. Har doimgidek kolleksiya leveldan boshlaymiz. Kolleksiya levelda ko'rib turganlaridek 63 levelda va hammaga qiziq bo'lgan joyi inventarimizga o'tamiz. Inventarimizda bitta ultimate mumiyamiz, X kostyum Dravenimiz 3-уровень da mifiklarni ko'rishinglar mumkin. Akkauntimizga 100 dollardan ortiq pul kirib ketib qolgan. Ну, sizlar Oxygen Sale kanali obunachilari uchun juda ham chiroyli скидка da qilib beramiz. Bu yoqda kaskalarni ko'rishinglar mumkin. Bosh kiyimlardan bitta ultimate bosh kiyimimiz bor. Очки larni ko'rishinglar mumkin. Maskalardan shoot maska, Rhythm Raider maskasi, Красный нос maska va eng qizig'i tepa setlarimizdan kapitan setimizda full bu akkauntimizda, hurmatli obunachilar. Va bu yoqda, xo'p, brigadkamiz bor. Bu yoqda, xo'p, pastki setlarimizdan ходок imiz bor, ko'rib turganlaridek, va oyoq kiyimlarimizdan сладкий ananas oyoq kiyimi ham bor ekan, hurmatli obunachilar. Endi sizlarga bu akkauntimizning eng qiziq joyi laboratoriyasini ko'rsatib o'tib ketaman. Laboratoriyamizda ko'rib turganlaridek shu 5-уровень, vektorimiz 1-уровень, xo'p, poni berilimiz 1-уровень, xo'p, дробовик imiz 1-уровень, UMPimiz 1-уровень, bu yoqda M24 Fraun 2-уровень da ekan. Bu yoqda ko'rayotganlaridek убойная мелодия M24 4-уровень da DPmiz, bu yoqda yana bitta UMPimiz 4-уровень Killchatda ekan. Xo'p, bu yoqda Grazamiz, bu yoqda MG3imiz ham Killchat ekan, gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p, bu yoqda men eng yaxshi ko'rgan akamlardan bittasi Решающий День akam ham Killchat уровень da ekan. Ko'rib turganinglardek, bu yoqda AWMimiz ham Killchat уровень da. Xo'p, Roza Greh AUGimiz bor ekan bu akkauntimizda, Beril ko'rib turganlaridek shu прокачка lar, hurmatli obunachilar. Xo'p, endi akkauntimizni mashinalarni ko'rsatib o'tib ketaman tez tez. Xo'p, sedanimizdagi Lotus superkarimiz bor akkauntimizda. Ko'rib turganinglardek, akkauntimizda juda ham old, жирный akkauntlardan bittasi hisoblanadi. Xo'p, akkauntimizni narxi Telegram kanalimizda yozilgan. Telegram kanalimizni ссылка si Instagram bioimizda. O'sha yerdagi adminlarga murojaat qilsanglar, chiroyli narxlarda kelishtirib qilib berishadi. Hammaga rahmat, sizlar bilan Oxygen Sale kanali bo'ldi. Assalomu alaykum hammaga. Hozir sizlarga qanaqa qilib Oxygen savdo Telegram kanaliga o'tishni o'rgataman. Xo'p, Instagram akkauntimizga kirib olasizlar. Bu yoqda pastda kichkina ссылка turibdi. Mana shu yerda 3 ta ссылка turadi. Eng birinchi ссылка ni ustiga bitta bosasizlar. O'zi avtomatik Telegram kanalimizga otib yuboradi.